Kecha video qo'ysam, bir ikkita tushunmagan negativ yozib, sanani olib keling, 27-yanvar. Kamerani olib kelavering aka. Bu uzumlarni ko'rsatib qo'ying. Bittadan like bosib qo'yinglar. O'zbegim mehnatkash xalqimiz charchamasin, mana shunaqa yangilik qilishda to'xtamasin. Dehqon bola kanali buni yoritib boradi. Uzumlarni qarang, uzumlarni aka, karsillab turibdi. Объём yetarli. Xudo xolasa, ro'zayu Ramazon oyiga saqlanayotgan uzumlar. Hammamiz mana shu uzumlardan, Xudo xolasa, yeb ko'rib, yeb og'izlarimizni ochaylik. Bismillahir rohmanir rohim. O'zini ta'mini umuman yo'qotmagan uzumlar. Olib kelavering, aka. Kimga xuddi mana shu uzumlarni ko'chatlari, qolgan uzum navlarining ko'chatlari kerak bo'lsa, pastga nomer qo'yib qo'yamiz. Bemalol заказ berishlari mumkin. Endi bir boshini uzib ko'rsatib qo'yaylik, aka, obunachilarimizga. Buni qarang, bandini ham ko'rsating, ko'm-ko'k. Xudo xolasa, niyat qilganman, 1 tonna uzumni mana shu yerdan olib, ro'za Ramazon oyiga obunachilarimizga tarqatamiz. Like bosib qo'llab turinglar Dehqon bola kanalini. Rahmat hammaga. Объём ni qarang, объём ni, aka. Laykni ayamanglar, laykni rekka olib chiqaylik, dunyo ko'rsin uzum saqlanayotganini. Yanvar oyida ham O'zbekistonda.